Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Stullarimizni optim birinchi qo'l joyiga keldik. Xudo xolasa chiroyli holatda sizlar uchun video obzorimizni boshlaymiz. Albatta boshlashdan oldin manzil tushuntirib o'tib ketamiz. Manzilimiz Andijon viloyati Oltinko'l tumanida joylashgan. Albatta birinchi qo'l sexdan xarid qilishingiz mumkin. Narxiga e'tibor qilibsizlar. Narxi hamyonbop. Juda ko'pchilikka hozir manzur bo'lib turgan komplektlarimizdan bittasi bu komplektlarimiz. Komplektimizni fasoniga kelamiz. Fasonlari parlament fasonda ishlangan, ranglari oq svetda bo'lgan, oldi qismlari chesterli holatda, sidina qismiga doğru splashli holatda, yopilgan holatda bo'lgan. Qoplama parlament deyiladi bunimiz. Sidina qismlariga 9 sm machalkalar bilan qo'yib berganmiz. Orqa qismlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Orqa qismlari xuddi shunaqangi pardali holatda ishlangan, bejirim ko'rinishda bo'lgan, xudo xolasa pardali toshlar bilan chiroyli holatda tayyorlangan komplektimiz. Bu komplektimiz hozir zakazga qo'qonga tanlaganmiz 12 talik. Narxiga kelamiz. Narxi 3,5 million so'm. Xudo xolasa chiroyli holatda tayyorlab berganmiz. 3,5 millionga tayyor bo'ldi. Xon taxtamiz razmeri uzunligi 2.75 ga eniga 1.10 holatda bo'lgan. O'zini bemalol past xon qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. Xon taxtalari MDF holatda bo'lgan. Stullar asiska list va yog'och ishlangan komplektimiz. Narxi 3,5 million so'mga tayyor bo'ldi. Keyin komplektimizga kelamiz. Bu komplektimiz ham rossiyaskiy list va yog'ochda tayyorlab berganmiz. Fasonlari parlament fason bo'lgan. Materiallarni pardalariga, gilamlariga moslab adnotomli ko'k holatda tayyorlab berganmiz. Ranglari bunimiz ham oq bo'lgan, oldilari chesterli holat. Bu komplektimizni shu tagi ochiq holatda ishlangan, sidina qismiga tegmagan holatda bo'lgan. Machalkalari sidina qismiga 9 sm qo'yib berganmiz. Ranglari oq svetda bo'lgan. Xon taxtamizga kelamiz. Xon taxtamiz razmeri uzunligi 2.75 ga eniga 1.10 holatda bo'lgan. Bunimiz ham bemalol o'zini past xon qilib ishlatilsa bo'ladi. Narxi bunimiz ham 3,5 million so'mga tayyor bo'ldi. Bunimizni Farg'onaga tanlaganmiz. O'zimiz vodiyga dastavkasini ichida qilib berdik bu komplektimizni. Chiroyli holatda tayyor bo'lgan. Xudo xolasa narxlari hamyonbop bo'lgan bo'lsa, narxi kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarimizda WhatsApp, Telegramlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa xuddi shunaqangi stullarimiz chiroyli holatda tayyorlab berish imkoniyatlarimiz bor. Keyin komplektimizga kelamiz. Bu komplektimiz shampan svetda tayyorlab berganmiz. Fasonlar parlament holatda ishlab berganmiz. Bunimiz ham pastga doğru qoplangan holatda ishlangan. Sidina qismlari 9 sm machalkalar bilan qoplab berganmiz. Ranglari shampan svet. Har xil rangda tayyorlangan. Bu yerda hozir 3 xil komplektimiz bor. 3 xil rangda chiqqan, xudo xolasa chiroyli holatda. Bunimizni Toshkentga tayyorlab berganmiz. Toshkentga buni ham 3,5 million so'mga tayyorladik. Yangiyo'l shahariga. Bunimiz ham 12 talik xon taxtalari. Nargi komplektlarimizda bir xilda ishlangan komplektimiz. Bu komplektimizga kelamiz. Bu komplektimiz ham 12 talik holatda sotsak bo'ladi. 12 ta yoki 14 ta, 16 talik holatda sizlarga narxini tushuntirishga harakat qilib ko'ramiz. Bu komplektimiz hozir yog'ochlari yong'oq holatda, fasonlari kobra holatda ishlangan, tepa naqshlari bambu gul deyiladi, bambu gul holatda ishlangan. Ranglari shampan svet. Cheka qismlari xuddi shunaqangi arg'amchi zarlar bilan, qimmat zar bilan xudo xolasa bezatilgan holatda bo'lgan, oldilari chesterli holatda bo'lgan. Sidina qismi kombinatsiya holatda bo'lib, turetskiy materiallar bilan materiallar qoplab berganmiz. Oyoq qismlari xuddi shunaqangi yong'oq yog'ochda o'zidan o'yib chiqilgan holatda bo'lgan. Kachsasi o'ta ideal darajada ishlab berganmiz. Bu komplektimiz ham orqalari xuddi shunaqangi pardali holat, chiroyli holatda ishlangan. Bunimizni endi 12 taligini narxini aytib o'tib ketamiz. 12 taligini narxi 6,5 million so'mga chiqadi. Endi uylar razmeri 16 talikka moslangan bo'lsa, kattaroq razmerda bo'lsa, unimizni 9 million so'mga tayyorlab beraveramiz. Oyoq qismlari xuddi shunaqangi o'ymali bo'lsa. Agarda o'ymali bo'lmasa, to'g'ri holatda bo'ladigan bo'lsa, 8,5 million so'mga 16 taligi chiqadi. Xudo xolasa yog'ochlari yong'oq, vodiy bo'ylab dastavkamiz albatta bor. Qolgan joyga xudo xolasa dastavka moshtalarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar, xuddi shunaqangi optim birinchi qo'ldan xarid qilishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmaysizlar. Like, podpiska bosib bizni kuzatib borasizlar degan umidamiz.